Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Demak, ushbu video o'ylaymanki ko'pchilikka foydasi tegadi. Motivatsionni video desak ham bo'ladi. Endi men o'zimni hayotimdan kelib chiqib, o'zimni optimdan kelib chiqib, ushbu video rolikni yozishga qaror qildim. Demak, hayotini o'zgartirmoqchi bo'lgan insonlar uchun juda ham foydali. Videoni oxirigacha ko'ringlar, like kommentariy yozishni esdan chiqarmanglar. Qani bo'lmasam boshladik. Xudoga shukur, hozirgi hayotim, 35 yoshdagi hayotim juda ham o'zimga yoqadi. Men o'zimni sevimli ishim bilan shug'ullanaman. 2 ta farzandni otasiman. Demak, kamu ko'pmi bizneslar bu. 4 ta vakasa tochkasi, 2 ta go'sht do'kon, production va hokazo. Umrimni oxirgacha ham ishlamasam ham bo'ladi. Bu gaplar nima uchun aytayapman? Men ham qachonlardir, hozir mana har xil joydan ko'ryapsizlar, har xil vaziyatda ko'ryapsizlar. Men ham qachondir sizlarni o'rninglar dedim. Lekin o'zimga maqsad qo'yib, o'sha maqsadim orqali shu darajaga erishdim. Muvaffaqiyatga erishishimga menimcha 2 ta sabab bor. Birinchisi bu albatta omad, chunki omad hayotda juda katta rol o'ynaydi. Kerakli payt, kerakli joyda, kerakli insonlar bilan tanish bu faqatgina omad deb o'ylayman. Ikkinchisi esa hayotimda shu kerak bo'lgan vaqtda to'g'ri qaror qabul qilganim. O'sha qaror qabul qilganim meni hayotimni tubdan o'zgartirib yubordi deb bemalol ayta olaman. Shu darajaga yetgunimcha hayotimda juda ham ko'p voqealar bo'lgan, yaxshi, yomon voqealar bo'lgan. Kimdir xursand qilganman, kimnidir xafa qilganman. Kimdir hayotini o'zgarib ketishiga sababchi bo'lganman. Kimnidir dilini ortib qo'ydirgandirman balkim. Xullas, xatolarim juda ham ko'p bo'lgan. Qanday vaqtni orqaga qaytarib bo'lganda, hayot yo'lini boshida turgan Rustamga bermoqchi bo'lgan maslahatlarim bor. Shuni sizlar bilan ulashmoqchiman. Birinchi beradigan maslahatim, har doim ichki ovozingga quloq soling. Nimaga men bu maslahatni bergan bo'lardim? Chunki hayotimda ko'p qilgan xatolarim har doim men miyamni quloq solganim. Chunki miya boshqa narsa deydi. Ichingdagi, yuraging boshqa narsa deydi. Yurak bilan qabul qilgan har bir reshenyam to'g'ri bo'lib chiqqan. A miya bilan qabul qilgan reshenyalarim har doim aldagan miya. Nima uchun aldagan? Tushuntiraman. Miya har doim vigidani, hisob-kitobni, bu ishni qilsang nima bo'ladi? Shu faqatgina miya mana shuni aldaydi. Ichki ovozing sen nimani hayotda haqiqatdan xohlayotganligingni doim aytib turadi. Davay dedi, gazini bos, harakatni qil. Miya esa faqat yo'ldan uradi. Shuning uchun birinchi maslahatim har doim ichingga, qalbingga quloq solgin. Ikkinchi beradigan maslahatim hech qachon qo'lingdagi narsalarni, atrofingdagi odamlarni yo'qotishdan qo'rqma. Vaqtida o'zim hayotimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, men santexnik bo'lganman, stroykada ishlaganman. Lekin shunaqangi bir perelomni momentda stroyka santexnikani tashab, yangi hayot boshlashga shu qalbdan, ichdan davay, davay degan. O'sha payt qo'rqmaganman. Bir kunda shuna stroykada 1 million 400 000 mandan stroyka qarz bo'lgan paytida shuna tashab blogerlikni boshlaganman. Lekin qo'rqishga juda ko'p narsa bor edi. Birinchidan pul, 1 million 400 000 pulim yotgandi o'sha yerda stroykada. Ikkinchidan stabilni ish, har oy oylik olishim kerak. Uchinchidan masalan men o'sha muhitga ko'nikkanman, o'rganganman. Nimandir o'zgartirish qanaydir uje qo'rqinchli, stress va hokazo. Lekin shu joyda qo'rqmasdan qarorni qabul qilib, blogerlikni boshlab yuborganman. Misol tariqasida tushuntiraman. Chelakdagi krablarni oladigan bo'lsak, agar chelakka ko'p krablarni qo'ysa, bitta krab tepaga chiqib keta olmaydi. Qolgan krablar orqaga tortaveradi. Hatto chiqib ketsa bo'ladi. Shuni misol tariqasida tushuntirmoqchimanki, mana shu krab sizda oladigan bo'lsak, bitta krab siz deb oladigan bo'lsak, o'sha atmosfera bo'lishi mumkin, zona komfort bo'lishi mumkin, yoki atrofingizdagi insonlar sizni tepaga chiqib ketishingizga qo'yishmaydi. Eski narsani tashlab, yangi hayotga qadam qo'yishga hech qachon qo'rqmang. 3-chi maslahatim, kelajagingni aniq, tiniq kartinkasini ko'rib bilishing kerak. Qanaqa uyda yashaysan, qanaqa oila qilasan, qanaqa mashinada yurasan, nima ish bilan shug'ullanasan, hammasini tiniq ko'rishing kerak. O'zim yashashni xohlayotgan hayotga to'g'ri yo'ldamanmi yoki yo'qmi? Eng birinchi, sen aniqlab olding qayerda turganingni va
maqsad qo'yib olding, qayerga borishing kerakligini. Shu yerda agar sizni haydovchi deb hisoblaydigan bo'lsak, siz точка A dan точка B ga borish uchun maqsadni точно qo'yib oldingiz, navigatorga urib oldingiz. Shu borish uchun mashinaga o'tirdik. Mashinada ketyapmiz. Endi shu yerda savol tug'iladi. Qanday qilib maqsadga yetib borish? Axir hech nima tushunarsiz-ku. Masalan, bosib o'tadigan yo'limiz qanaqa, qanchalik uzoq, hech nimani bilmaymiz-ku. Bunda ham qo'rqmaslik kerak. Chunki mashinaning farasi qayergacha yoriq qiladi, faqatgina o'sha yergacha ko'ra olasiz. Faras qiling, mashinada ketyapsiz, farasi deyarli 10-15 metr uzoqlikni ko'rsatib turibdi. Siz o'sha joygacha borasiz, 10-15 metrgacha borasiz, undan keyin yana yo'l ko'rinadi. Bu yerda botqoqlik bormi, probka bormi, hammasini keyin ko'rasiz. Shuning uchun qo'rqmaslik kerak. Maqsadni qo'yib olish kerak, точно mashina bilan yo'lga chiqish kerak. Qolganini sizni mashinangizning farasi qayergacha yo'riq qiladi, o'sha yergacha borasiz. U yerdan keyin yana qayergacha yo'riq qiladi, o'sha qacha borasiz. Step by step, sekin-sekin-sekin maqsadingizga albatta yetib borasiz. Aytishadi-ku, qidirgan inson albatta topadi. Bormoqchi bo'lgan точкаңызды aniq chotga qo'yib olsangiz, yo'lda har xil yo'llarga kirib ketib qolmasangiz, aniq maqsadingizga yetib borasiz. 4-chi beradigan maslahatim, hech qachon sinab ko'rishdan qo'rqma. O'zimni misolimda aytadigan bo'lsam, men hayotda juda ham ko'p loyihalar qilib ko'rganman. Ulardan bittasi endi ko'pchilik ko'rgan bu sherlar jangi. Sherlar jangi loyihasini ochganmiz, qilib ko'rganmiz, da zo'r nima, lekin ne uspeshni. Yoki sport zalni oladigan bo'lsak, sport zalni ham ochganman, qilganman, pul sarflaganman, lekin ne uspeshni. Yoki biznes klub. Biznes klubni ham ochganman, qilganman, qanaqangdir vaqtgacha bo'lganu, u ham ne uspeshni. Lekin благодаря shu loyihalar, men juda ham ko'p inson bilan tanishganman. Atrof muhitim juda ham o'zgargan. Masalan, sport yo'nalishini oladigan bo'lsak, sport yo'nalishida da pa finansiya oladigan bo'lsak, pul masalasida ne uspeshnidir. Lekin tanish bilish, hayotda yangi eshiklar ochilishi menga shu foyda olib kelgan. Shuning uchun qilib ko'rish kerak. O'xshamasa yana boshqa narsa qilib ko'rish kerak. O'xshamasa yana boshqa narsa qilib ko'rish. Mana hayotimda juda ham, men aytayapman, men chempionman. Proyekt o'xshamagan loyihalarni hisobga olsak, men chempionman bunda. Lekin undan mana shu har bittasini qilib ko'rganimdan o'xshagan loyihalarim bor. Masalan, men kelinki 100 ming dollar yo'qotgan bo'lsam, ko'p loyihalarda, lekin boshqa bitta loyihatim o'xshab qolib, o'sha hammasini qoplab o'rgan 100 ming dollarni masalan. Unga oladigan bo'lsak, go'sh, aviakassa, productionimiz va o'zimga qilgan investitsiyam. Masalan, men shu narsalarni qilib ko'rmaganimga hozir men shu joyda o'tirmagan bo'lardim. Shu joyga yetib kelmagan bo'lardim. Shuning uchun hech qachon yangi narsa qilib ko'rishda, yangi loyihalar qilib ko'rishda hech qachon qo'rqmang. Prosta o'lin qilib ko'ring. Qilib ko'rishda ham bahona topish mumkin. Mani unim yo'q, bunim yo'q. Hozir qanaqa vaziyatdasiz? Qo'lingizda nima bor? Atrofingizda kim bor? Shu narsadan boshlashingiz kerak. Yo'qdan bor qilishni o'rganish kerak. Aytishadi-ku, xohlagan inson 100 ta imkoniyat, 100 ta yo'lni qiladi. A, dangaza inson 100 ta bahona topadi shu narsani qilmaslik uchun. Shuning uchun har doim dangasa bo'lmaydi. Yana bir Rustamga beradigan maslahatim 5-chisi, bu hech qachon hasad qilma. Mani hayotimda bo'lgan bu narsani hozir sizlar bilan ochiq oydin gaplasha olaman. Demak, qanaqangdir hayotimni bir periodida mani o'zimni shogirdlarimga nisbatan hasad uyg'ongan. YouTube'da juda ham shogirdlarim ko'p. Endi har birtasini ismi bilan aytsam, balki noto'g'ri bo'lar. Hozir ko'rib turgan shogirdlarim o'zi biladi. Demak, ularga nisbatan menga hasad uyg'ongan. Chunki ular kuchayib ketishni boshlagan. Mana shu hasad uyg'ongandan keyin ularni atnashenasi menga o'zgargan. To есть ular faqat mendan o'zini olib qochishni boshlagan. O'sha payt menga qanaqadir alam qilgan yoki siqilganman. Keyin qanaqangdir moment o'zim bilan o'zim o'tirib gaplashib olib, nima uchun hasad qilyapsan o'zi вообще? Bularni shu uspexga kelishiga sen ham hissang bor-ku, naborot bular uchun xursand bo'lsang bo'lmaydimi deb o'zimga o'zim savol berganman. O'shandan keyin qanaqadir ko'nglimda, yuragimda shu hasad prosta ketgan. Eng qizig'i shundaki, shu hasad ketgandan keyin har bitta hasad qilgan shogirdlarimni atnashinasi menga yana boshqadan o'zgargan, yaxshi tarafga. O'shandan keyin biz yana yaxshi muomala qilishni boshlaganmiz. Shuning uchun hech qachon hasad qilmang. Boris bilan bo'lishni o'rganing. I bo'lishganda ham chin yurakdan bo'lish kerak. Shuning uchun hech qachon hasad qilma deb maslahat bergan bo'lardim.
Rustamga 6-chi bermoqchi bo'lgan maslahatim shuki, har doim atrofingga o'zingdan ko'ra kuchli odamlarni yig'ishga harakat qiling. Yidinamishlinniki. Nima uchun? Agar sen o'zingni hayotingni o'zgartirmoqchimisan, demak senga o'xshagan odamlar ham bor. O'sha insonlarni topishga va ular bilan o'z orzuingga yetishga harakat qiling. Chunki ular bilan birga sen o'zingni orzuingga tezroq yetib borasan. Chunki hammaylar faqat bitta narsani o'ylaysizlar. Qanday qilib tezroq o'z maqsadingizga erishishga? O'zingni to'g'ri ustoz tanlang. Ustoz tanlashga nimaga ahamiyat berish kerak? Ustozingiz yashayotgan hayot siz xohlayotgan hayotga o'xshaydimi yo'qmi? Uni qadriyatlari, diniy, oilaviy, biznesga nisbatan qadriyatlari sizning qadriyatlaringizga to'g'ri keladimi yo'qmi? Mana qarangda, ustozingiz o'sha muvaffaqiyatda turibdi. Cho'qqisida, o'zini maqsadida turibdi. Lekin u bosib yotgan yo'l bor, qilgan xatolari bor o'sha yo'lda. Masalan, siz shogird bo'lib turib, ustoz, mana shu yerda mana shunaqa bo'layapti, desangiz, ustoz to'g'ri sizga javob bera oladi. Misol tariqasida yana oddiyroq tushuntiradigan bo'lsak, bilasizlarmi? Masalan, buvisi, dodasi katta qilgan farzandlar aqlliroq bo'ladi. Nima uchun? Chunki ular farzandida qilgan xatolarini nevaralarida qilmaydi. Men o'z yo'lim boshlagan paytim blogerlikdi. Mani ustozim bo'lmagan. 8 yil davomida boshimni u devordan bu devorga urib o'zim o'rganganman-da. Agar o'sha vaqtda ustozim bo'lganda shu 8 yillik qilgan rezultatimni 1 yil ichida qilib qo'yardim. Shu narsalarni o'ylab o'zimni shogird olishga qaror qildim. Shogirdlikka tushish mutlaqo bepul. Men va jamoam shu insonni shaxsiy brendini yaratish va rivojlantirish ustida ishlaymiz. Qanday qilib menga shogird tushish mumkin? 14-iyul kuni shaxsiy brendni rivojlantirib, oyiga 1000 dollar daromad topish mavzusida bepul ochiq dars o'tkazaman. Ushbu ochiq darsda kimni shogirdlikka olishim haqida to'liq ma'lumot beraman. Ochiq darsga ro'yxatdan o'tish uchun silkani kommentariyaga ham, opisaniyaga ham zakirbet qilib qo'yaman. Silka bo'yicha o'tinglar. Tezda joylarni band qilib qo'yinglar. 14-iyul kuni ko'rishamiz. Hayotni o'zgartirish vaqti keldi. O'ylash, maslahat olish kerak emas, gazini bosish kerak, tamom. Qachonlardir meni ham mana shu hayotda qilgan bitta riskim shuncha narsani o'zgartirdi. Balki sizda ham shunday bo'lar. Так что tezda o'tamiz, ro'yxatda o'tamiz, gazini bosamiz. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omad sizlarga qachon tark etmasin. Sizlar bilan Rustam Rahmonov bo'ldi.